Piter погода si bilan Piterda. Piterda har doim shunaqa погода-ku. Butun umr. Yoz, qish, bahor, yoz, kuz. Qishda qahraton qish, yozda yomg'irli. Yomg'irli. Aytdim, nima tishimga nima kirgan deb. Tishim ketyapti-da, do'stlar. Piterda qayerdasiz? Piterda центр idaman, do'stim. O'zi qayerdasiz? Piterda. Salom berdik, salom berdik do'stim, qalaysiz? Zo'rmi? Kibrxon qalaysiz? Begona bola zo'rmi? O'zi qanaqasiz? Nima begona bola deb yozib olgansiz? Интересно sizlar. Begona bo'lsangiz tanishib olamiz, lekin Ayshani tishi ketyapti. Ayshani tishiga kafu qilinglar bular. Yaxshi kafu qilsanglar, keyingi mana shu oyda oxiriga tishimni davolatmasam bo'lmaydi, qaranglar. Mana shu. Mana. Ko'ryapsizlarmi, вообще dabdala bu degani Aysha ketyapti. Kampir bo'lib qolsam a? Qaysi jumotga nomerini berdingiz, qarzga almaz so'raydi. Qarzga so'radimi? Nixuya себе. Kim bo'lsa u, bilmadim. Qariyapmiz Aysha. Qaysi? Hech kim tanimayapti. Aysha tanimayapti Ayshani. Aysha tanimayapti-da Aysha. Nima tanimaydi? Tanish shartmi? Настроение yaxshimi? Настроение 50-50 bo'lib turibdi. Boya zo'r edi. Orzu gap yo'q. Рассрочка ga bormi almas? WhatsAppdan yozing, Ayshaga almas olmoqchi edim dedi. Yo'q. Вообще. Hazillashgandir. Peter malikasi Cadillac Привет soat 5larda hazillashgandir. O'ldiribdi. Sardor bunaqa bo'ldi-da, do'stim, qarang, men sizga aytdim. Onlaynmisiz 24 soat dedim. Ha dedingiz. Keyin men bir do'stim yozdilar. Keyin Aysha, men kesmay olib bering menga dedim. Mayli dedilar. Keyin men anaqa qildimda, siz nomeringizni beruvdim. Keyin u bola yozmayapti dedi. Men kuratorimning nomerini berdim. Keyin yozgansiz. Keyin kuratorimni olib bo'lgandan keyin u ham шутка qilganda, qarzga berasizmi yo'qmi deb. Vaqtiga javob berish kerak. Keyin boshqadan oldim bo'ldi, keyin kod. Oldim bo'ldiki deydi kod. Ya. Unaqa demang mani fanatlarim haqida. Bemehrgina assalomu alaykum do'stim. Telefon kilisinda men kunduzi vaqtim bo'lmaydi uncha. Mayli Sardor, bundan keyin aytamiz sizga. Telefon qiladilar. Okay? Siz anaqa qiling, qo'shib nechta qilib berasiz menga? Bir bola anaqa 10 kunlardan keyin olmoqchida drakon. Ketmoningiz uchadi. Telefon kelsinda ham kunduzi yana bittasi 5 mingta oldi bugun. 500ta kim? Kimligini ayting. Ha, prostitutka urod. Yo kecha bitta bolaga King degan bolaga anaqa nomeringizni berib yubordim. O'zi ham shu yerda edi-yu. Men Aysha dedi, anavi men Grady Predy o'ynab dedi, drakon chaqib chiqaman dedi. Shu bola mana shuni qo'shib beradi, yaxshi qilib beradi dedi. 540 ta olgan ekan. Keyin sizga aytgandim, хорошо dedi. 50 ming rublga olmoqchi endi. Bilaman uni. U katta-katta nima oladi. Keyin shunaqa nik bilan yuruvdik, adashmasam. Kecha поддержка qilamansiz dedi keyin. Xudo biladi qachon. Qani o'zi yozing shu bolaga. Nosir Mercedes Nizomiddin King, mana King dedim-ku. King, yo'q, King emas ekan, boshqa ekan. To'xtanglar, Zufar. Boshqa bala. Meduza degan bolayam kafe qilish kerak hali. Неважный. Nima qilavering, Sardor? Anavi bitta ikkita almas qo'shib sotaverish kerak. Odamlar bilasiz-ku, sal ko'proq qilib bersangiz oladi. Iloji yo'q, savdo bo'lsin. Bugun qizlar maniki deb ketdilar keyin. Пидарас, mani efirimga kelmadi, yaramas. Almas qancha o'zi? 1000 rublga 500 nechta beryapsiz, Sardor do'stim? 1000 rublga 500 ta beriladi boshqa joyga. Sardordan olsangiz, ko'proq qilib beradi. Qancha, do'stim? 550 ta qilib beradilar, 50 ta qo'shib beradilar. Agar almas kerak bo'lsa, ishonchli bola. Mana shu boladan olinglar, Sardordan. Aldamaydi. Yana qo'shib ham beradi. Joyiga tashlab beradi. Telefon nomerini bergan taqdirda ham telefon qilinglar, maylimi? Keyin WhatsAppdanmi, Telegramdanmi? Kimga kerak bo'lsa, yozinglar. A shu yerda almasni ishonchlisi. Давай, bolalar, bu qizni qismini tashlaymiz. Aha, assalomu alaykum. Kismi tashlasanglar ham man xursand bo'lar edim lekin bular. Qani Kismi? Kismi, Kismi, jon, Kismi, Bahriddin idiot. Bahriddin ham almaschimi deyman. Do'stlar, kafu. Qani mani do'stlarim, Chibane nima ne? Kecha bitta чёткий she'r tashladim, yangisidan o'qidingizmi? Sardor, ishoning. Yo'q, o'qimadim. Hozirgina man bo'sh qolganimdan begoga kiraman, to'g'risi. Даже личка larni o'qimayman-da. Hozir o'qiyman. Sardor aldasa, millionerga siz tashlab, конечно, man tashlab beraman Sardor aldasa. Tashlab berasizmi? Chunki siz reklama qilyapsiz. Mayli, давай, man tashlab beraman. Sardor aldasa. Sardor aldagan kuni man ko'zini o'yaman Sardor. Ishonchli, mana efirimga kelasiz. Agar tashlab bermasa. Asiya shu bola shunaqa qildi desangiz bo'ldi. Жмот misan? Unaqa urushmanglar. Nimaga? Nima nimaga? Aldamaydi. Ishonchli. Bu bolada.